Hozir rus yozuvchisi Anton Chexov qalamiga mansub Xameleon nomli hikoyani tinglaysiz. Hikoyani O'zbekiston xalq artisti Aman Turdiyev o'qigan. Asar 1967-yilda magnit tasmasiga tushirilgan. Xameleon kaltakesakning bir xili. Xameleon terisining rangini tez-tez o'zgartadi va shu bilan yashab turgan joyining rangiga kirib oladi. Ustida yangi shinel, qo'lida tugunicha, politsiya nazoratchisi Achumilov bozor maydoni o'rtasidan yurib kelmoqda. Uning orqasidan qo'lida musodara qilingan krijovni to'ldirgan g'albir ko'tarib, avto angori sapsariq gardavoy qadam tashlab kelayotir. Tevarak jimjit. Bozor maydonida qimillagan jon ko'rinmaydi. Do'kon va qovoqxonalarning eshiklari och yirtqichning og'ziday ochilib, mung'ayib turardi. Ularning oldida hatto gadoy ham yo'q. Achumilovning qulog'iga birdan: "Sen hali odam tishlaysanmi, mal'un? Birodarlar, birodarlar, qochirib yubormanglar. Hozir birovni tishlashga ijozat yo'q. Ushla!" degan tovush eshitildi. Kuchuk vangilladi. Achumilov atrofiga qarab, savdogar Pichuginning o'tin xonasidan bir it uch oyoqlab orqa o'ngiga qarab chopib chiqib kelayotganligini ko'rib qoldi. Kuchukni chit ko'ylak kiygan va jiletkasining tugmalari yechilgan bir kishi quvlab kelmoqda edi. U kuchukni ketidan chopar ekan, o'zini yerga tashlab kuchukni keyingi oyog'idan ushlab oldi. Kuchuk yana vangilladi va qochirib yubormang degan ovoz eshitildi. Do'konlardan mudroq bosib o'tirgan kishilar kallalarini chiqarib qarashdi va birdamda o'tinxonaning oldiga xuddi yer ostidan chiqqandek xaloyiq yig'ildi. "Janob oliylar, bu tartibsizlik," dedi Garadaboy. Achumilov so'lga burilib, odamlar yig'ilgan joyga qarab yurdi. O'tinxona darvozasi oldida yuqorida tasvir qilingan jiletkasining tugmalari yechilgan kishi o'ng qo'lini yuqoriga ko'tarib, qonga bo'yalgan barmog'ini odamlarga ko'rsatib turardi. Uning shirakaybi basharasi go'yo "Seni qarab tur, la'nati!" deb turar va barmog'i ham g'alaba tug'iga o'xshardi. Achumilov bu kishini tanidi. U zargar Xryukin edi. O'rtada oldingi oyoqlarini kerib, vujudi titrab, to'polonning sababchisi tumshuq uzun ola tozi turardi. Uning yoshlangan ko'zlari javdirardi. Achumilov odamlar orasiga yorib kirar ekan: "Nimaga yig'ildilaring? Nimaga? Barmog'inga nima qildi? Kim qichqirdi?" deb so'radi. Xryukin mushtumini og'ziga tutib, yo'talib qo'yib so'z boshladi: "Men, janob oliylar, o'z yo'limga ketayotgan edim. Dmitriy Dmitrich bilan o'tin to'g'risida gaplashmoqchi edim. Siz meni kechiring. Men ish qiladigan odam. Meni ishim mayda ish. Menga tovon to'lasinlar. Chunki kim biladi? Balki men barmog'imni bir hafta qimillata olmasman. Janob oliylar, zakonda mundaqa maxluq kishiga azor bersin deyilgan emas. Agar har narsa tishlayversa, u vaqtda dunyoda turmaslik yaxshiroq." "Yaxshi," dedi Achumilov jiddiyat bilan yo'talib va qoshlarini qimirlatib. "Yaxshi. Xo'sh, kimning kuchiga?" "Men buni shunday qo'ymayman. Men sizlarga kuchuklarni bo'sh qo'yib yuborish nima ekanligini ko'rsatib qo'yaman. Qarorlarga itoat qilishni xohlamagan janoblarga diqqat qilish vaqti yetdi. Bu ablaqqa shtraf solinsa, u vaqtda kuchuk va boshqa tentirab yuradigan hayvon nima ekanligini bilib qo'yadi. Men unga ko'rsatib qo'yaman. Yeldirin," dedi nazoratchi gardavoyga qarab. "Sen bu kuchukning egasini topib protokol yoz. Kuchukni yo'qotish kerak, tezdan. Qutirgan kuchuk bo'lsa ehtimol. Xo'sh, bu kimni kuchugi o'zi?" "General Jigalovni kishkilli," dedi kimdir. "General Jigalovniki
Yeldirin. Kanı, meni paltamını yeşip al. Judayam kun ısıp ketti. Yağmur yağsa kerak. Lekin men bir narsaga tushuna olmadım. U seni qanday qilib tishlab oldi? Deb Ochumilov Xryukinga murojaat qildi. Qanday qilib barmog'inga bo'yi yetdi? U kichkina. Sen bo'lsang kap-katta odamsan. Sen balki barmog'ingni mix bilan teshgandirsan. Ana undan keyin kichikni bahona qilib tovon olish fikri boshinga kelgandir. Seni kim ekanligingni hammaga ma'lum. Men siz la'natlarni bilaman. Bu janob oliylari kulgi uchun yonib turgan papirusni kichikni tumshug'iga tutdi. Kichik ham ahmoq emas. Ya, g'arch etib tishlab oldi. Bu odamni o'zi tenda ekan, janob oliylari. Yolg'on aytasan, ko'r. Ko'rmaganingdan keyin nimaga yolg'on gapirasan? Janoblari, janoblari aqlli odamlar. Kim yolg'on gapirganini, kim xudo oldida turgandek rost aytganini hammasini biladilar. Agarda men yolg'on gapirgan bo'lsam, sud hukm qilsin. Hozir hamma barobar. Mening birodarim jandarmada ishlaydi. Agar bilgingiz kelsa, tilingni tiy. Yo'q. Bu generalni kuchigi emas. Generalni munaqi iti yo'q. Uning itlari ovchi itlar, dedi Garadovoy ma'noli qilib. Sen buni aniq bilasanmi? Aniq bilaman, janob oliylar. O'zman bilaman. Generalni itlari qimmatbaho zotli itlar. Shiyam itmi? Buni aptini qara. Rasvo bir narsa. Shuni ham it deb saqlaydimi kishi? Sizda aql bormi o'zi? Bunaqa it Peterburg yoki Moskvada ko'rinib qolsa, bilasizlarmi nima bo'lardi? U yerda zakonga qarab o'tirmasdan o'ldirib qo'ya qolardilar. Ha! Sen Ryukin, jafo ko'ribsan. Bu ishni bunday qo'yib ketaverma. Adabini berish kerak. Vaqt keldi. Ehtimol xo'sh generalnikidir, deb Gardavoy ovozini chiqarib qo'ydi. Uni tumshig'iga yozib qo'ymagan-ku axir. Bir kun generalni hovlisida shunaqangi itni ko'rgan edim. Albatta generalniki bo'lsa kerak, dedi kimdir. Yeldirin. Birodar, ke paltoni yelkamga tasha. Shamol turgandek bo'ldi. Badanim ushib ketdi. Sen itni generalni oldiga oborib so'ra. Itni men topib yuborganimni ayt. Ko'chaga chiqarmasinlar. Ha, aytib qo'y. Balki u qimmatbahodir. Har bir cho'chqa uni tumshug'iga papirus tekaza versa, it aynib qoladi. Kuchu degan narsa nozik maxluq bo'ladi. Ahmoqlik qilib, barmog'ingni ko'rsatib turishga hech hojat yo'q. Ayb o'zingda. Ana, generalning oshpazi kelyapti. O'shandan so'raymiz. Ey, Proxor! Azizim, qani bu yoqqa kel. Mana bu itni ko'rchi. Sizlarnikimi? Hey, shiyam gap bo'ldimi? Biz hech qachon bunaqa it tutganimiz yo'q. Bu yerda so'rab o'tirishni hech hojati yo'q, dedi Ochumilov. Bu o'zi sayoq it. Gapni cho'zish nimaga kerak? O'zim sayoq it deb aytdim-ku. Sayoqda o'ldirish kerak, vassalom. Bu bizniki emas, dedi oshpaz. Bu generalning yaqinda kelgan ukasiniki. Bizda bunaqa itni yoqtirishmaydi. U kishining ukalari bunaqa itni yaxshi ko'radilar. U kishining ukalari keldimi? Vladimir Ivanovich, deb Ochumilov so'radi. Iyib ketib og'iz qulog'iga yetdi. Uni qaraya, men bilganim yo'q. Mehmon bo'lib keldilar degan.
Ha? Mehmon bo'lib keldilar. Ha, uni qarang ya. Akalarini sog'inib qolibdilar-da. Men bilganim yo'q edi. Bu o'sha kishining itlari degan. Ko'p xursandman, ko'p xursandman. Ol. Mana buni barmog'ini tishla. Qanaqa kuchuksan? Nega titraysan? Ol. Ko'rdingmi? Jahli chiqadi ya. Oshpaz Proxor itni chaqirib olib ketadi. To'planib turgan odamlar Xryukinni masxara qilib qah-qah uradilar. Shoshmay tur. Men senga ko'rsatib qo'yaman, deb Ochumilov Xryukinga do'qladi. Va shinelga o'ranib bozor maydonidan yo'lda davom etadi.